بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qadrli birodarlar, aka-uka, opa-singillar, bugungi suhbatimiz bir savol mavzusida bo'ladi. Savol kelgan, ya'ni dolzarb mavzu bo'lganligi uchun bu savolni sizlarga inshaalloh eshittiraman. Ovozli formatda savol jo'natgan bir birodarimiz. Bu ovozli formatni eshittirib, ana undan keyin unga yetarli ilmiy asosda javob berishlikka harakat qilamiz. Bismillah. Assalomu alaykum, domla, yaxshimisiz? Domla, sizga bir savolim bor edi. Sal uzunroq bo'lgani uchun, sizga ham qulayroq bo'lish uchun audio shaklda berish to'g'ri deb bildim. Savoldan oldin bir ozgina vaziyatni tushuntirib o'tsam, mening o'rtoqlarim bor edi. Ilmli bolalar, diniy ilmli bor bolalar. 1-2 yildan beri ular turkiyalik bitta odamda internet orqali odamdan ta'lim olib yurishadi. Xo'p, keyin ular sekin-sekin boshida hadislarda sal sahihlari, sahih Buxoriydan xatolar topishni boshlashdi. Masalan, bitta hadisda aytib, payg'ambarimiz kuyada ketayotganlarida burunlarini mishirganlarida sahobalar o'sha mishirgan anqalarini yuzlariga surgan degan hadisni olib, bu aqlga sig'maydi-yu. Masalan, biz to'g'risi unaqa. Xo'p, savol bergan birodarimizni yana 3 etapda savollari bor. 47, 1 minutlik, 47 sekund, 1 minut va 56 sekundlik. Uni ham eshitamiz. Hozir birinchi berayotgan savollari yon atroflarida dindan biroz xabari bor biroq do'stlari, ulfatlaridan bir jamoa turkiyalik kimningdir suhbatlarini 1-2 yildan beri eshitib yurishlik oqibatida fikrlarida o'zgarish bo'lgan. O'zgarish hadis shariflarda aqllariga to'g'ri kelmaydigan, ya'ni o'zlarining mujarrat aqllariga to'g'ri kelmaganligi uchun bu hadis sahih emas degan xulosaga borib qolishganligini aytyaptilar. Bu bolalarni ushbu fikrga kelishligiga o'sha Turkiyaning bugungi kundagi me'alchilar, sunnat inkorchilari, reformchilar nomi bilan mashhur bo'lgan bir guruh to'da bor. U to'daning fikriy harakat urinishlarini boshqa musulmon yurtlariga, o'lkalariga tarqatish jarayoni ketyapgan. O'sha jarayonni bir bo'lagi sifatida bularni misol keltiryaptilar. Odatda o'sha musulmon xalqining ichidagi eng og'ir ya'ni ixtiloflar hadis, Qur'on ma'nolarini o'rganish uchun Yevropaga ilm o'qigani borgan, Qur'on va hadisni ta'limoti uchun Yevropaga borgan odamlarning natijasi o'laroq yuzaga chiqdi. Yevropaga borib nima hadis o'rganishi mumkin? Hadisning manbasi Imom Buxoriy, Imom Muslim, Imom Abu Dovud kabi hadis to'plamining egalari hammasi arab yoki arab tilini mutaxassislari bo'lgan, Qur'on hadisni o'z manbasidan o'rganadigan odamlar edi. Bulardan o'rganmasdan Yevropaga borishdi. Yevropada missionerlik jamoalarining tushunchalari orqali hadis va Qur'onni ta'rif tafsir qiladiganlarni kitobini o'qishdi va o'sha shubhalarni cho'ntaklariga solib musulmon yurtiga kirib kelishdi. Turkiyada bularning urunish harakatlari bir qancha muddat davlat tomonidan qo'llab-quvvatlab kelindi va bugunga kelib ularni ulamolar o'z raddiyalari bilan, ya'ni yirtishlatishdi, tizzalatib qo'yishdi. Ular hozir unaqa faoliyati kuchli emas. To'g'ri, jamoa sifatida ularda erkin fikrli bo'lganligi uchun xohlagan fikrini gapirib yotibdi, lekin aksar ulamolar ularning fikrlarini jonli muloqotlarda bo'lsin, YouTube ijtimoiy tarmog'i bo'lsin yoki televideniya orqali bo'lsin, bahs maydonida ularni pachag'ini chiqarib olishgan. Endi bizga buni ta'siri bor. Men taxmin qilyapman, taxminan o'sha
Mehmet okuyan degen adam var Türkiye'de. Mehmet okuyan. Kur'an'ı yadlayan. Arap dilden farkı yani haberi var. Lekin o adam o şey müsteşrik. Din düşmanları tamamından hadislerge mana aytilgen düşünçedeki adamlar. Sadda kılıp aytken de tarihi yani sahneden tikilip karasanız bugünün zamanavi mutezileleri. Hadis ve Kur'an'ı manba sıfatı da olmaydı. Ular hadis ve Kur'an'ı özlerinin akıllarına manba sıfatı da soruşturuşadı. Akıllarına doğru kelmese insanın aklı hemen narsani topadigan aqlmas bu. Aqllariga to'g'ri kelmasa, uni inkor qilishlikka borishadi. Ular bir qancha ishlari bor. Masalan, mo'jizalarni mutlaqo inkor qilishadi. Mo'jizalarni yo'q deyshadi. Masalan, uchun Musa alayhi salatu vasallam Fir'avnning zulmidan qochib, daryoga, dengizga ro'baro kelganlarida Alloh subhanahu va taolo dengizni yordi va oradan chiqib ketishdi. Mo'jiza bu. Payg'ambarga Alloh tomonidan berilgan mo'jiza. Mana bu oyatning tafsirida bular o'qib aytadiki, bu mo'jiza emas bu. Bu majjazir deyiladi. Majjazir degani o'sha dengizdagi hodisalardan, ya'ni masalan yer qimirlashligi, yer yorilishligi oqibatida suv bir tomonga chekinishligi, o'rtadan yo'l ochilishligi, chiqib ketishligi mo'jiza emas bu. Buni ilmiy asosi bor. Ya'ni fizikaga fizika qonunlariga bo'ysungan holda dengiz yorilgan degan da'voni qilishadi. Bu da'vo Allohning qudratlarini qisqa bir o'zining aqliga chegaralash, men xohlagan qonun asosida bo'ldi, Allohning boshqa narsaga kuchi qudrati yetmaydi degan da'vo bu. Bu xato da'vo, mana shu da'voga aldanayotganlar bor. Shuning uchun aqlga qachon biz murojaat qilamiz? Aqlga o'sha Qur'on va sunnatga amal qilishlikda aql kerak bo'ladi. Qur'on va sunnatni sahih rivoyati kelgandan keyin unga amal qilishlik uchun aqlli odamga shariat vojib bo'ladi. Ya'ni shariatga aql vojib bo'lmaydi. Ya'ni odamni hammasini o'zini aqliga qo'yib bersangiz, bugun dunyoda manaman degan aqllar nimalarni o'ylab topyapti? Bu to'g'ri emas. Hazrati Ali'dan o'shuning uchun ajoyib bir rivoyat bor. Shariat aqliga bo'ysunmaydi. Aqliga bo'ysunganda edi, mahsiga masx tortishda ostiga masx tortardim. Chunki osti kir bo'ladi. Men shariatga, sunnatga ergashaman, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ustiga tortganlar deganlar. O'shalarga demak, bular tuzoqqa tushgan. Aql kerak, la'allakum taqilun Qur'oni Karimning oyatlarida bor, lekin o'sha aql haqidagi shoyat aqlilarni yuritmaysizlarmi, ishlatmaysizlarmi degan oyatni yuqorisida Qur'onga ishora bor. Alif lam ra tilka ayatul kitob al-kitabul mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Arabiy Qur'on nozil qildik biz. Ergashishlik uchun, aqlni ishlatishlik uchun Qur'onning arabiy ekanligi kifoya. Aqlilarni ishlatsanglar Qur'onga ergashinglar. Qur'ondagi matnlarni aqlilarga sop ko'rib, bu to'g'ri kelmayapti deb tashab ketinglar degan gap yo'q. Teskari matnni teskari tushunib olishgan. Bular keltirgan misolda Nabiy sallallohu alayhi vasallamning muborak tupuklari yerga tushmaganligi, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning sochlarini tabarruk qilingani, kiyimlarini tabarruk qilingani mashhur bu. Tabarruk to'g'risida nimaga aqliga to'g'ri kelmaydi deyishga ishonishga majburmiz. Nimaga? Qur'onda ham bor tabarruk masalasi. Yusuf alayhi salatu vasallam Yaqub alayhi salamning ko'zlari ojiz bo'lib qolganligida ko'rishish uchun o'rtadagi elchiga kiyimni beradilar. Bu kiyimni ya'ni Yaqubni ko'ziga surtanglar. Fattadda basira, ko'zi ko'rdi, ko'rib qoldi keyin. Kiyimni tabarrukan ko'ziga surtdi, ko'zi ochildi. Bunga o'xshagan narsalar Qur'onda ham o'z javobini beradi. Mehmet o'qiyan to'g'risida uni himoyachilari, bir qancha odamlar bitta chiqirishi mumkin. Ularga har doim eshigimiz ochiq. O'tirib gaplashish. Mehmet o'qiyanni o'zi bilan ham kerak bo'lsa vaqtlashaveramiz. Qur'on sunnat to'g'risida.
ularni aqllariga to'g'ri kelmasligi butun ummatning aqliga to'g'ri kelmaydi degan ma'noni ifoda qilmaydi. Ularning qosir aqliga to'g'ri kelmasligi mumkin. Lekin shariat aqlni sog'lom aql deb e'tiborga oladi. Xo'p, eshitamiz. Ularga javob bera olmadik. O'shaning uchun keyin qanaqani sah hadislari faqat to'g'rilarini olamiz deyishdi boshida. Keyin sekin yo'q, hammasi xato bo'lib ketdi. Hadislar Qur'onni o'zidan olamiz deyishdi. Qur'onni o'zimiz o'qib olamiz deyishdi. Shunaqa qisqasi anaqa birinchi sunnatdan chiqishdi. Keyin endi hozir Qur'ondan ham xatolar topishyapti. Ko'proq gaplari ateistlarning gaplariga o'xshab ketyapti. Bir-birini yetalab odamlar soni ko'payapti. Do'stlarimiz boshqalarga ularga ergashayotgandek bo'lyapti. O'shaning uchun men sizdan hozir ular menga berayotgan savollarni ikkitasini bermoqchiman. O'zi uslub haqida aytgan edik. Biz uslubni, ya'ni sunnat inkor qilib yurgan odamlar, sunnat bizni aqlimizga to'g'ri kelmayapti deb sunnat ichida shubhalar qo'zg'ayotgan odamlar, bu shubhalarning uslubida keyingi etapda Qur'onda ham bu shubhalarni qo'zg'ashliklarini ogohlantirgan edik. Buni bir necha bor oldin aytganmiz, ta'kidlaganmiz va bu gapimiz faqat nazariya emasligini, teoriyada, praktikada, hayotda buning natijasini ko'rganligimiz uchun aytgan edik. Bu natijani odamlarga bildirib qo'yishlik uchun bir qancha urinishlarni qildik. Oxir oqibat mana tajriba o'laroq oramizda musulmonman deb yurgan bolalarni ichida shu holatlar, shu vaziyatlar demak yuzaga chiqdi. Endi chiqadi bu, ya'ni buning keyingi etapi shu. Eng oxiri dahriylikka boradi bular. Chunki bu bolalar, ya'ni o'sha Mehmet o'qiyanga o'xshagan sharlatanlarga o'zi bilib-bilmay ergashayotgan sof ko'ngildagi bolalar, ularni kim bu praktika, kim bu orqasida pul tikayotgani, bularni boshqarayotgani hali tushunib yetadigan aqlda emas. Ularning aqllari mubosharatan bir narsani tushuna oladigan, analiz, tahlil qila oladigan aql bo'lsa, ular ahli ilmlardan kelib so'raydi. Mehmet o'qiyanning Turkiyadagi basharasi ochilganiga ancha bo'lgan. Mehmet o'qiyanga faqat ba'zi o'sha sionist tashkilotlari tomonidan tashkil qilingan televideniya kanallari joy beradi. Hadisni oladi degan gap yolg'on gap u. Odamlarning ko'zini bo'yashlik uchun gapiradi. Masalan, mo'jizani inkor qilish uchun Mehmet o'qiyanni YouTube'da kanallarda turibdi. Gapi bor, mo'jizani inkor qilish uchun. Maryam alayhissalom otasiz Iso alayhissalomni dunyoga keltirdi. Bu mo'jizami? Mo'jiza. Mana bu mo'jizani inkor qilishlik uchun Mehmet o'qiyan aytdiki, Maryamda ham erkak ham ayol hujayralari, gormonlari bor edi. O'sha erkak va ayol gormonlari Maryam onamizda chiftlashib, qo'shilib, keyin Iso dunyoga keldi deydi. Bu gap qayerdan keldi? Kim aytyapti bu gapni? Tamomila shu mo'jiza degan gapni inkor qilishlik uchun shu darajada gap to'qishdi. Mehmet o'qiyan gapki, shu gapni gapirdi. Odam alayhissalotu vassalomning yaratilishligida odamdan boshqa odamni ham Alloh yaratgan degan da'volarni qildi. Nimaga? Odam bilan Havvodan tarqagan farzandlarni dunyoga kelishlik sabablarini inkor qilishlik uchun. Bular bir qancha inkorlarni qilgan. Mehmet o'qiyan bilan bir Azamat degan bola nimadir yozyapti, uzoqdan ko'rmayapman. Mabodo uyushtursa bahsga tayyorman. Faqat o'rtada moderator o'tiradi. Masalan, turkchani biroz tushunaman, ya'ni tushunishda, gapirishda biroz qiynalishim mumkin. Gapirish masalasida o'rtada tarjimon ishlatarmiz. Qo'lidan kelsa chaqirsin, uyushtirsin. Balki u bu yoqqa keladimi, biz Turkiyaga boramizmi, bu mavzularda bahslashamiz u bilan. Uni o'zini atrofidagilar chaqirib yotibdi, chiqayotgani yo'q.
Ehson Shen Ojak degan bir ahli ilm bor. Necha marta ularni chaqirdi. Mustafa Islom o'g'li degan sunnat inkorchilardan yana bittasi bor. Da'voda sunnat inkorchisi emas, lekin gaplari tamomila Imom Buxoriyga tuhmat, Imom Muslimga tuhmat, asosan Imom Buxoriyga nisbatan eng katta tuhmatlarni qilishadi. Buxoriymish. Ya'ni zaif hadislarni rivoyat qilganmish. Mana shunga o'xshagan aqliga to'g'ri kelmagan gaplarni zaif deb yuborishgan. Xo'p. Endi savollarga o'tamiz. Bitta ikkita savollari ham bor ekan, ularga ilmiy asosda inshaalloh javobini beramiz. Ana masalan aytishyapti. Birinchi savollari Iso alayhissalom xatna qilinganmi? Xatna qilingan bo'lsa nimaga xristianlar xatna qilinishmaydi degan savol beryapti. Ana ikkinchi savol Iso. Xo'p. Iso alayhissalotu vassalom xatna qilinganmi? Agar u kishi xatna qilingan bo'lsa, nima uchun bugungi kundagi xristianlar xatna qilinmaydi? Savolni qarang. Savolni mutlaqo Qur'onga, hadisga, bizning Qur'onimizdagi yoki hadis manbalaridagi ma'lumotlarga bog'liq joyi yo'q. Ya'ni sunnatni inkor qilishga bog'liq joyi yo'q, Qur'onni inkor qilishga bog'liq joyi yo'q. Lekin bu yerda boshqa bir bog'lam bor. U nima bog'lam? Sunnati saniyada musulmonlarni xatna qilinishligi bor. Nabiy sallallohu alayhi vasallam musulmonlarning xatna qilinishligini taqrir qilganlar, sunnatda musulmonlar xatna qilinishligi bor. Bu sunnat inkorchilari musulmonlarning xatna qilinishligi sunnatda yo'q, chunki Qur'onda yo'q deyishadi. Unda qattan bu musulmonlar xatna bo'lib kelyapti desa, yahudiylardan olishgan ular. Yahudiylardan ko'chirib olgan. O'rtada masalan xristianlarda ham yo'q-ku deydi. Aqlni qarang. O'zlaricha aqliy bir mantiqiy bir narsani bog'lamoqchi bo'lishadi, matnlarni hammasini inkor qilishadi. Iso alayhissalotu vasallamning xatnalari to'g'risida Qur'onda u mavzu kelmaydi albatta. Qur'on qaysi payg'ambar xatna qilingan, qaysinisi qilinmagan degan mavzuni bahs qilmaydi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan sahih rivoyat bor. Ashrun minal fitrati deganlar. 10 ta narsa fitratdan, insoniy tabiatdan bu. Odam alayhi salotu vasallam shu 10 ta narsaga amal qilganlar. Bu insoniy fitrat. Mo'ylovni qisqa qilishlik, ya'ni tuklarni, ba'zi tuklarni olishlik, soqolni hilol qilishlik, tirnoqlarni olishlik va xatna. Misvak ishlatishlik, og'izni mazmaza qilishlik bular fitratdan, ya'ni bugungi til bilan aytganda shaxsiy gigiyenadan. Tabiiy insonning pokizalik, ya'ni asoslaridan. Shularga xatnani aytganlar, sunnatda bor. Bu sunnatni inkor qilishlik uchun Qur'onda yo'q-ku xatna. Mana Iso alayhissalomni xatna qilganliklari haqida gap yo'q, Qur'onda deyishadi. Endi biz Iso alayhissalotu vasallamning xatna qilinganliklari to'g'risidagi gapni qayerdan topamiz? Eng kamida Injilga qarashimiz kerak. Luqo Injilida Iso alayhissalotu vasallamning ismlari Yasu'a deb keladi. Yasu'a. Yasu'a Masih, Iso ibn Maryam. Hammasi bitta ism. 8 kunligida yahudi oilalarining odatiga ko'ra xatna qilindi degan gap bor. Leonardo da Vinciga o'xshagan bir qancha shu o'sha davrning cherkovidan chiqib kelgan rassomlar xatna to'g'risidagi suratlarga mavzu ajratishgan. Xatna haqida Iso alayhissalotu vasallamning xatna qilinganliklari to'g'risida bu xabarlar Luqoda turibdi. Xo'p. Endi bu Yusufun Najjor degan odam bor. Iso alayhissalotu vasallamning tarixlarida. Bizni Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo va ja'a rajulun min aqsal madinati yas'a. Ya'ni bir kishi qishloqning chekkasidan yugurib keldi. Rajul degan kalima kelgan. Bu rajulni tafsirida Ibn Abbosdan, Kabil Axbordan bir qancha bizni ulamolarimizdan rivoyat keladi. Yusufun Najjor degan odam. Najjor kasbi bilan shug'ullangan. Shu Yusufning o'g'li bor. Bu Yusuf Iso alayhissalotu vasallam bilan ko'rishgan
va Iso alayhi salatu vassalomni odamlar yolg'onchi deganda bu kishi sen to'g'ri aytyapsan deb u kishini qo'llab-quvvatlagan. Shu Yusuf Najjorni, ya'ni duradgor Yusufning Yaqub degan o'g'li bor. Bu xristian dunyosida juda mashhur muqaddas shaxsiyatlardan, avliyo otalardan hisoblanadi. Yaqub al-Bar ismi. Yaqubul Bar deyishadi. Yusuf Najjorning o'g'li bu. Bu kishi xatnani tasdiq qilgan. Yaqubul Bar xatnani tasdiq qiladi. Bu xristian manbalarini aytayapman men. Xatnani tasdiq qiladi ularning manbalari. Undan keyin nimaga nasroniy toifalarida keyinchalik xatna masalasi soqit bo'ldi? Ya'ni amaldan to'xtadi desa, ikkinchi shaxsiyat sifatida Paulus degan odam bor. Matto Injili Paulus o'sha Injilning ichidagi eng katta rusullardan, ya'ni 12 ta elchidan bittasi Yaqubun Najjorni Yusuf Najjorni o'g'li Yaqubul Bar, keyin Paulus haqida gap ketadi. Yaqubun Najjorni yo 65 yo 66 milodiy sanada toshbaron qilib o'ldirishadi. U Isoning rusullaridan 12 ta havoriylaridan. Men sizlarga buni qisqa-qisqa aytib ketyapman. Ya'ni sunnat inkorchilarining manbadan ma'lumotlari yo'qligi uchun o'zlarining mujarrad aqllari bilan qayoqqa ketayotganlarini isbotlash uchun shu gaplarni aytyapmiz. Keyinchalik Paulusdan o'sha Matto Injilida, meni bilishimcha, hozir oyati esimda yo'q. Men bir paytlar missionerlar bilan bahs qilganligimda bu mavzularni to'la-to'kis ko'rganmiz. O'sha paytda o'sha gap bor. Nima uchun xristian nasroniy dunyosida xatna yo'q desa, chunki xristian dunyosi Paulusning gapiga quloq solishgan keyinchalik. Paulus o'zi aytadi Matto Injilida, Isoni xatna qilinganligi va xatna qildiringlar degan gapi bor, lekin men uni qildirmayman, men buni lozim deb bilmayman deydi. Paulusning gapi bu. Va ko'p nasroniylar ana o'shandan keyin Paulusning gapiga amal qilib ketishgan. Demak, birinchi savol bo'yicha Qur'onda xatna yo'q, musulmonlar xatnani faqat yahudiylardan kela, ya'ni tarixiy bir an'ana sifatida olgan degan gap noto'g'ri. Xatna sunnat. Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan sahih rivoyat, ashrun minal fitra hadislari. Fitratdan deyilgan sifatlardan biri xatna hisoblanadi. Buni inkor qilishlik uchun Qur'onda yo'q degan da'vo kifoya qilmaydi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga Qur'on va Qur'oncha ilm berilgan. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga Qur'ondan boshqa vahiy ham kelgan. Qur'onning o'zi dalil bunga. Bir qancha dalilini aytganmiz. Bu shubhada yurgan birodarlarimizga shu gaplarni yetkazinglar. Sunnatdan, ya'ni Qur'ondan boshqa vahiyni tan olmaydi Mahmet o'qiyam kabi zakaznoy odamlar. Zakazga ishlayapti, buyurtmaga ishlayotgan odamlar. Ular tan olmaydi, lekin Qur'onda Qur'ondan tashqari ham vahiy borligi to'g'risida ishoralar bor. Alloh subhanahu va taolo namoz farz bo'lgan paytida Ka'bai muazzamaga qarab namoz o'qishlikni buyurmagan. Balki Quddusga qarab namoz o'qishlikni buyurgan. Qur'oni Karimda Quddusga qarab namoz o'qishlikka buyruq oyati yo'q. Anaqa qiling, sal. Demak, Quddusga qarab namoz o'qishlik buyrug'i Qur'onda yo'q. Lekin nima uchun Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Quddusga qarab namoz o'qishlikda o'zlarini majbur his qilib yuribdilar? Nimaga? Qattan bilasiz majbur his qilganligini desa, Baqara surasida Alloh taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha." فَوَلِّي وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ oyati bor. Qad nara, ba'zan sizni ko'ramiz. Taqallubu wajhika fis sama, osmonga yuzlanasiz. Bu oyat tafsirida Nabiy sallallohu alayhi vasallam shoyatki qachon shu Ka'ba o'zgararkin, qibla o'zgararkin, Makka-i Mukarramaga yuzlanib namoz o'qisam yaxshi bo'lardi degan ichlarida orzulari bor.
Lekin buyruq Quddusga qarab namoz o'qishlik. O'sha buyruq Qur'onda yo'q. Agar Qur'onda bo'lganda edi, masalan Quddusga qarab namoz o'qishliklari farz bo'lmaganda edi, Nabiy sallallohu alayhi vasallam Ka'baga qarab namoz o'qishlik haqida oyatni kutmasdilar. Kutib o'tirmasdilar. Bu ijtihodiy bir gap bo'lib qola qolardi, shuna burilib namoz o'qib qo'ya qolardilar. Nimaga kutdilar? Chunki Quddusga qarab namoz o'qishlik farziyati bor edi. Bu farz qayerdan keldi? Sunnatdan keldi. Sunnatdan keldi. Sunnatda buning farz ekanligi to'g'risida dalil Nabiy alayhi salatu vasallamning orzulari. Keyin Alloh taolo favalli vajhaka shatral masjidil harom dedi. Yuzingizni masjidil haromga buring dedi. Masjidi qiblatayn bor, ikkita qiblasi bor masjid. Yo asr yo peshin namozida bu oyat nozil bo'ldi. Quddusga qarab o'qib turgan namozlarini ichida burildilar Ka'baga qarab. Vahiy bor ekanmi Qur'ondan boshqa? Quddusga qarab namoz o'qing degan oyat qani? Yo'q Qur'onda. Undan tashqari bu Bani Nadir qabilasi musulmonlarga xiyonat qildi Madinada. Xiyonat Xandaq g'azotida mushriklar bilan ittifoqlashib, shartnomani buzib musulmonlarga orqasidan xanjar urishdi. Musulmonlar g'alaba qilgandan keyin Nabiy sallallohu alayhi vasallam ularni oldiga borib, Bani Qurayzani qamal qildilar. Bani Nadir, Bani Qurayza qabilalarini o'zining qal'asiga qamal qildilar. Ular chiqmasdan eshiklarini yopib olishdi, hech kimni kirgizmasdan. Shunda qal'aning tashqarisida xurmolar bor edi. O'sha xurmolarni Nabiy sallallohu alayhi vasallam kesishga buyurdilar. Ma'lum bir qismini kesganlaridan keyin yahudiylar taslim bo'lib chiqishdi keyin. Chunki butun boyliklari, hamma narsalari xurmoda edi. Buni Alloh taolo Qur'onda aytadi. Mushriklar, munofiqlar Madinadagi va yahudiylar aytdiki, bu qanaqa payg'ambar? Payg'ambar bog'i rog'larini kesadimi? Payg'ambar yerni ya'ni vayron qiladimi? Degan gapni tarqatishdi. Rasulullohning xulqlari to'g'risida har xil shubhalarni tarqatishdi. Shunda Alloh taolo bu shubhalarni bostirish uchun aytdiki, siz u xurmozorlarni o'zingizdan o'zingiz kesganingiz yo'q. Biz buyurdik uni. Qur'oni Karimda Alloh taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ma qata'tum min linatin aw taraktumuha ala usuliha. Ma qata'tum min linatin aw taraktumuha ala aw taraktumu aw taraktumuha ala usuliha fa bi idnillah" dedi. Siz xurmolardan qaysi birini kesgan bo'lsangiz yoki qaysi birini o'zining ildizida usulida qoldirgan bo'lsangiz illa bi idnillah dedi. Allohning izni bilan qildingiz. Alloh buyurdi uni. Xo'p, endi Qur'oni Karimda o'sha xurmolarni kesing yoki falonchasini kesmang degan oyat bormi? Yo'q. Demak, u buyruq qayerdan keldi Rasulullohga? U vahiy qayerdan keldi? Qur'onda biz kesing, kesmang degan gapni biz aytdik, deydi Alloh taolo. Qayerda aytdi uni? Sunnatda aytdi. Tilovat qilinmaydigan vahiy bilan aytdi. U ham vahiy edi. Demak, birodarlar, Qur'onda yo'q degan gap bu musulmonlarni chalg'itmasligi kerak. Faqat Qur'onga deyishlik bu odamlarni qutqarmaydi. Sunnatni inkor qilishdan ko'zlagan maqsad o'zi bu fikrni, bu toifani, ya'ni relisga qo'yib, oldidan lokomotivni haydayotgan odamlar, bularga ko'mir tashayotgan, yondirayotgan odamlar keyingi etapda, keyingi bekatda Qur'oni Karimni inkor qildirishlikni ko'zlashgan. Buni hozir ko'rmasligi mumkin ba'zi odamlar. Natija shunga olib boradi. Mana bu bolalar o'shanga tushgan bolalar. Demak, birinchi savoli shu. Qur'oni Karimda xatna masalasi yo'q. Xatna qildi, qilmadi degan mavzu yo'q, lekin sunnati saniyada bor. Iso alayhi salatu vasallam xatna qilinganlar, chunki yahudiylar ichida tug'ilganlar, yahudiylarning shariatida 8 kunlikda xatna qilinadi. Ular xatna qilishgan. O'zlarini qavmidan deb bilishgan. Haqiqatda Imron qizi Maryam onamiz yahudiylarning qavmidan, Bani Isroildan uni xatna qildirishgan.
va bu sunnatda bor. Nasroniylarda nimaga xatna qilinmaydi degan gap Paulusga borib taqaladi. Paulusning ishi bu. Uning ijtihodi. Uning mazhabi ya'ni. U mazhab vahiyga, o'zining davridagi shariatiga suyangan mazhab emas. Mening fikrim shunaqa degan u. Keyingi savollarga o'tamiz. Surasining 11-12 oyatlari bo'yicha bitta odam masalan o'ldi, bitta erkak kishi o'ldi. Undan otasi, onasi qoldi, 3 qizi qoldi, bitta xotini qoldi desak, meros taqsimlab berchi deydi-da masalan, o'sha Qur'onni xato topish maqsadida. Bu merosda juda mashhur voqea. Bu voqeani biz dahriylar bilan, dahriylardan chiqqan gap bu. Aslida dahriylarga missionerlar o'rgatgan gap. Qur'onda merosda xato bor. Qur'on agar ilohiy kitob bo'lsa, bu xato bo'lmasligi kerak edi, deb mana shu misolni keltirishadi. Bu misolning bir qancha variantlari bor. Sodda qilib tushuntiraman sizga. Sodda qilib tushuntirganda, 28ni 3 bo'lib beringchi degani bu. 28ni 3 bo'ling, nima chiqadi? 28ni 3 bo'lsak nima chiqadi? 9 chiqib 1 oshib qoladi. 1ni 3 bo'lsak 3 chiqib 1 oshib qoladi. Bu ketaveradi. 0 3 3 0 0 ketaveradi. Tugamaydi. Mana shu formulani Qur'onga xato deb nisbat beradi. Missionerlar ham, ateistlar ham va bugungi kundagi besunnatlar ham. Bularning harakatlari Qur'on sunnatga xato ilova qilishlik uchun xolos. Bular yechimga kelgan odamlar emas. Buning yechimi bor. Chunki bo'linadigan narsa sondan iborat emas. Bo'linadigan narsa bu bo'lsa bo'ladigan, ya'ni tilla bo'lsa uni bo'lsa bo'ladigan narsa. Bo'lishlik, ya'ni arifmetikani bilmagan odam o'zining bilmasligini Qur'onga nisbat berishi noto'g'ri. 28 ni qanaqa qilib biz 3 bo'lamiz? 28 ni qanday qilib 3 bo'lamiz? Yoki 26 ni qanday qilib 3 bo'lamiz? 26 ham 3 bo'linmaydi. Qanday qilib bo'lamiz? Hazrati Ali radhiyallohu anhuni oldilariga xuddi shu masalada bir odam kelib masala so'raydi. So'raganda Hazrati Ali aytadilarki, 26 ta tuyani 3 bo'lish kerak. Qanaqa qilib bo'lamiz deganlarda, to'xtanglar deganlar. Meni bitta tuyam bor, shuni qo'shib turaylik sizlarning tuyangizga deydilar. 26 ta tuyani 27 ta qiladilar. 27 ta tuyani keyin taqsimlab bo'lishni boshlaydilar. Bo'lganlarida xotin 8dan 1 oladi, 27 ni 8dan 1 faloncha, bunisi faloncha faloncha qiladilar, oxirida bitta oshib qoladi. O'zlarini tuyalarini olib qoladilar, qolganlarga teng bo'linadi, ya'ni o'zini hisobida. Bu merosning ichidagi gap. Endi men yanada soddaroq qilib tushuntiraman. Men shu gapni menga Abdulla Karimov degan dahriy bundan taxminan 6 yil yo 7 yil oldin bergan. Menga aytganki, xuddi shu Niso surasining meros oyatlari 11-12 oyatlar Alloh taolam merosda shunaqa vaziyat chiqib qoldi. Mana meros xato deyapti. Bu gapni Turkiyada dastlab o'sha shunga o'xshagan dahriylikni tanlagan odamlar yuzaga chiqargan va bularni bobolari o'shalar. Men Abdulla Karimga aytdimki, arifmetikani bilasizmi dedim. Bilaman dedi. Ular tabiiy fanlarda musulmonlardan ustunmiz deb o'ylaydi. Xo'p, siz dedim, arifmetikani yaxshi bilsangiz, 10 ni dedim 3 bo'lib bering, qoldiq qolmasin dedim. U yoqqa aylantirdi, bu yoqqa aylantirdi. Siz merosga javob bering deyapti. Merosga javob beraman. Uning uchun siz arifmetikani bilishingiz kerak-ku. Siz arifmetikani bilmasangiz, sizga bo'lib berganimga rozi bo'lmaysiz siz. Baribir rozi bo'lmay turaverasiz. Shuning uchun sizga oldin arifmetikadan dars berish kerak. Agar buni qoldiqsiz bo'lib bersangiz, Qur'onga javob berishim shart qolmaydi. Desam hech qachon 13 ga qoldiqsiz bo'linmaydi dedi. Oxiri shu xulosani aytdi. Keyin mana aytdim, men bo'lib bersam qoldiq qolmaydi, hech qanaqa, hammaga teng taqsim qilaman. Shunaqa bo'lib bersam tabaqlasin dedim, qilaman dedi. Oxir 6 oy o'tdi bu savol javoblarimizga. Bu juda mashhur voqea. Meni sahifamda ham turibdi shekilli.
O bo'ling dedi. Keyin men aytdim. 10 ni 3 ga bo'lishlik uchun 3 bo'linadigan songa 10 ni bo'lib olamiz oldin. Farazan men soddaroq aytayin, 10 ni 3 ga ko'paytirib olamiz. 10 ni 3 ga ko'paytirsak nechchi? 30. 30 ni 3 ga bo'lsak nechchi bo'ladi? 10 tadan bo'linadi 3 kishiga. Qoldi qolmaydi. Mana shunday uslubda bo'linadi. 26 bo'lib qolsa, 1 qo'shiladi unga. 1 qo'shiladi. 26 bo'lakni 27 bo'lak qilib olinadi, qoldiqsiz bo'linaveradi keyin. 28 bo'lib qolsa, 28 dagi bitta bo'lakni olib, qolgan 27 taga bo'lib qo'yiladi. 27 qilib olinadi, keyin 9 ga bo'linadi, 3 qoladi. Bu usul bu, arifmetika. Qur'oni Karim sizga arifmetikani o'rgatmaydi, uni siz o'rganasiz. Nima uchun islom tarixida arifmetika masalasi bo'yicha, algoritm masalasi bo'yicha odamlar ya'ni peshvo odamlar chiqqan nima uchun? Ular shu meros masalalarida boshqa millatlardan ustun bo'lganligi uchun. Meros masalalarini shariat Nabiy sallallohu alayhi va sallamni ham aralashtirmasdan 3 ta yoki 4 ta oyat bilan yechgan. Qiyomatga qadar inson oilasi qanaqa formulada bo'lishidan qat'i nazar merosni shariat Qur'on orqali bo'lib beraveradi. Bu mo'jiza bu. Mo'jiza. 2dan 1, 3dan 1, 4dan 1, 8dan 1 degan jumlalar Qur'oni Karim bilan kelgan bizga. Qur'oni Karim 1400 yil oldin bu masalalarni bizga o'rgatgan. O'shaning uchun Xorazmiy o'sha Al-Jabr va Al-Muqobala degan asarini yozishda muqaddimasida, men arabchasini o'qiganman kitobni. Muqaddimasida aytadiki, Allohga hamd bo'lsin, Rasulullohga salovat bo'lsin deb hamd sanodan keyin men bu kitobni deydi, bu kitobni. Meros, vasiyat, oldi berdi, savdo shunaqa masalalarda musulmonlarga oson bo'lsin uchun yozdim deydi. U sonlarni o'sha karrali sonlar, kasrali sonlar qilib taqsim qilib chiqadi. Eng oson uslublarni o'rgatadi. Bugun mental arifmetikalar chiqib ketdi-yu, bu usullarni dastlabki, ya'ni imomlari boshida turgan odamlar musulmonlar. Bu gapni gapirib Qur'onga shubha uyg'ataman degan odam insof qilsa, Qur'onga tan beradi. Qur'on sizga buning bo'limi 3dan 1 deydi, bo'ldi. Buni 3dan 1ini falonchiga berasan deydi. Endi siz 10 ni 3dan 1ini qanday qilib beraman? Qur'on xato desangiz to'g'rimi? Noto'g'ri-ku. 10 ni bo'lishni bilmayapsiz siz. Siz bo'lishni bilmaganingizga Qur'on aybdor emas. Qur'on 3dan 1 bergin dedi, bo'ldi. Bizga yo'l ko'rsatdi. 3dan 1ni bo'lishlik ishi bizga qoldi. Arifmetikani bilsak bo'lamiz. Keyin so'ramaysizmi Abdulla Karim nima bo'ldi? Kaput bo'ldi. Yo'q. Hozir Abdulla Karimov yo'q. U oddiy emas ekan o'zlari haligi dahriylarni ichida u dahriylarni mazhab boshisi ekan u. Wikipediyani o'zbekcha saytini moderator ekan. 50 mingga yaqin maqolani qo'ygan. Shuning uchun o'zbekcha Wikipediyada islom to'g'risidagi ma'lumotlarning juda ko'pi dahriylar tomonidan qo'yilgan. Ehtiyot bo'lasiz. Wikipedia shuning uchun manba hisoblanmaydi. U joyda har qanday qalang'i qasang'i ham ishlayapti hozir. Mana shu atrofimizda yurgan dahriylarni hammasi deyarli biladi buni. Shuning uchun tizzasi qaltiraydi. Bular shuning uchun abror bilan yoki buni fanni bilishlik ma'nosida yuzma-yuz gaplashishga duxi yetmaydi. Buni masalasini bu yerda ham ko'rdik. Mana shu bolalar menga savol berayotgan odam aytdiki, bir ko'rishaylik dedi. Gapni davomida bor, eshitasizlar. Bo'pti dedim. Kimligimni aytmasdan ulardan rozilik oldi keyin. Rozilik olgan haligi bolalardan. Endi meni kimligimni aytgandan keyin ular orqaga tashlabdi keyin. Yo, abror bilan bo'lmaydi. Bahonalari bor. Menmish davlat odamiymishman. Nimaga davlatdan qo'rqar ekan bular? Buni qanaqa bir bahona bo'ldi ekan? Qayerdan bunaqa qochish usullarini topishadi? Undan ko'ra shu aqllarini to'g'ri yo'lga ishlatsalar, bunaqa botil zalolatga tushmaydi. Demak, bu savolning ham javobini birodarlar eshitayotganlar uchun bir fan ilm bo'lsin. Qur'oni Karimda xato yarim dona topgan odam bugun Nobel beradi. Butun dunyo uni milliarder odam qiladi. Yarim dona xato topganini. Xato topa, ayniqsa merosda. Xato topa bo'lmaydi. Ulamolar aytadiki, merosni o'qib, meros oyatlarini o'qib
musulmon bo'lmagan odam eng ahmoq odam deyishadi. Aqli bor odam meros oyatlarini o'qib tan bermasdan iloji yo'q. 4 ta oyatda butun insoniyatni formulasini yechib qo'ygan Alloh taolo. Mumkinmi bu? Insoniy qarashda mumkin emas. Ilohiy ta'limotda mumkin. Meros fanini, ilmini o'qigan odam buni guvohi bo'ladi. Demak, o'sha Niso surasidagi bular aytayotgan formula, boshqacha ko'rinishlari hammasi 10 ni 3 ga bo'lishlikni xato deb o'ylash xolos. Sodda qilib tushuntiryapman men. 10 ni 3 ga bo'lishlikni taklif qilyapti Qur'on, deyapti. Yo, 10 ni bo'lish taklif qilmayapti Qur'on. 3 dan birini bo'lib ber, deyapti. Falonchilarga, deyapti. Uni bo'lish siz bilan bizga qoldi. 10 ni 3 ga bo'lish uchun 10 sonmas bu. Bu meros. 10 ta bo'lak tillani 3 ga bo'lish uchun uni 12 bo'lakka aylantirib olishimiz kerak. Shunda 4 tadan berasiz, qoldiq qolmaydi. Mana buni o'rgatyapti. Xato izlashlik uchun ular bu tomonda hali formulani o'zgartirishyapti. Shunda bitta yana misol aytib ketay. Arifmetikani shunaqangi o'zi aniq fan. Arifmetika aniq fanlar turkumiga kiradi. Lekin unda shunaqangi manevrlar bor, eshitayotgan odamni boshini aylantirib qo'yish mumkin. Mumkin. Bir odam o'g'liga bir juft etikni olib borib bozorga sot dedi. U bola bozorga olib borib bir juft etikni ikki cho'loq odamga sotdi. Uni ham bitta oyog'i yo'q, buni ham bitta oyog'i yo'q. 12 yarim dan olishdi 25 so'mga. Bola yo'lda 3 so'm pulni cho'ntakka urdida dadasini oldiga 22 so'mni olib kelib berdi. Shunda ota aytdiki, haligi 3 so'm pulni 2 so'm pulni bolaga qaytib berdida, haligi ikkita cho'loqqa qaytib ber olib borib dedi. Qaytib berdi. Borib bola 1 so'mdan haligi ikkalasiga pulni qaytib berdi. Endi hisoblaymiz. Ikkita cho'loq odam 12 yarim so'mdan 12 yarim so'mdan etik olgan. Ularga bola 1 so'mdan qaytib berdi. Qanchadan tushyapti ularga? 11 yarimdan tushyaptimi? 11 yarimga 11 yarim qo'shsak nechchi bo'ladi? 23 mi? Bolaning cho'ntagida 3 so'm bor. Qo'shsak qancha bo'ladi? 26 bo'ladi. Bir so'm qatdan kelib qolyapti. Mana formula. Mana buni qanday qilib boshni aylantirish mumkin? Bolaning cho'ntagidagi pul bilan, bolaning cho'ntagidagi pul bilan ota qaytib bergan pulni orasida bir so'm oshib qolyapti. Xuddi shunaqangi formula bilan dahriylar missionerlarni aldashyapti, missionerlar sunnat inkorchilarini aldayapti, sunnat inkorchilari bunga aldanyapti. O'zi 25 so'mga sotgan. 25 so'mga sotgan. Pul o'rtada 2 marta aylangandan keyin qarasangiz 11 yarimdan 11 yarim 23. Bolaning cho'ntagida 3 so'm bor, 26 bo'lib qolyapti. 1 so'm qatdan paydo bo'lib qolyapti. Buni formulani noto'g'ri tuzganligi uchun 1 so'm chiqib qolyapti. Chunki 50 tiyin 2 marta hisoblanyapti. Xuddi shuning singari 10 ni 3 ga bo'lib bo'lmaydi. Qur'on buni xato gapiryapti deganda, Qur'on hech qachon 10 ni 3 ga bo'lishga majbursan demaydi. 10 bo'lakni 3 dan birini falonchiga ber deydi. 10 bo'lakni 12 bo'lak qilsang, 3 dan biriga bo'linaveradi. Buni maydalashga hojat yo'q. Sunnat inkorchilarining naqadar saviyasiz koridorga tushib qolganlarini isbotlash uchun aytayapman buni. Davom etamiz. Endi qolgan bolalarni ham alina qilish uchun men javob beraman deb o'zimda aqlim yetmaydi. O'shanda bo'ldi, ilmli odamlardan so'rab beraman deb ularga aytdim. O'shanga mashhur mavzular juda ham hozir rivojlangan, bunaqalar ko'payib boryapti juda ham. Biz tanishlarimiz ichida ko'p shunaqa yo'l bilan sekin-sekin dindan chiqib qolayotganlar. Bu vaziyat xatarli ekanligini ohliroq ko'rgan edik, bilgan edik. Ular bu ichkaridagi o'zini ziyoliman deyapmikan, shoirman deyatgan, odamlar ichida haqni gapiryapman degan da'vogarlarning orasida tarqatilayotganligi, ularga sekin asta
haligi Overton tuyuniga deydi-yu, sekin-sekin bir odamga yiginani bir rezba tiqib borsangiz, teshib o'tib ketgangacha ham sezmaydi. Birdan tiqib olsangiz sezadi. Overton tuyunigi bu. Sekin-sekin gapirib-gapirib odamlarni ichida bu mavzuni ya'ni ko'niktirishyapti. Va tezlik bilan bularga raddiyasini berishlik lozimligini o'sha paytda ham aytgandik, hozir ham mana maydonga chiqyapti. Shuning uchun buni aytib borishimiz kerak. Xavfli hudud birodarlar, sunnatni inkor qilish, hadis shariflarni aql mujarrat bilan inkor qilishlikka shoshilmaslik kerak. Javobini so'rash kerak. Mushkulil Qur'on, mushkulil hadis degan fan bor. Odamlarning aqllarida ishkol bo'lib qolib, bu noto'g'ri-ku degan tushunchani yechib beradigan fan bor. Yechimi bor buni. U yechimni eshitsangiz, ha, meni aqlim yetmagan ekanda deysiz. Deysiz buni. Shuning uchun atroflicha bilmagan masalangizga mujarrat aqlingiz bilan xulosa aytishga shoshilmang. O'shaning uchun shu mavzuda ham bir video chiqishi orqali javob bersangiz bir juda yaxshi ish bo'lgan bo'lardi. Chunki ilmli bolalarimiz orasida mana shu Turkiyaniqlariga qo'shilib, ulardan ilm olib, keyin sekin-sekin besunnat bo'lib, keyin Qur'oniy bo'lib, faqat Qur'ondan, keyin Qur'onda o'zidan ham xatolar topib, yo'q, Allohga o'ziga ishonamiz, lekin Qur'onga ham javob yo'q. Mana echki yeb ketgan ekan bitta oyatini, mana shunaqa gaplar bilan savollari juda ham ko'p. Qur'ondan shunaqangi savol, Qur'onni shunaqa o'qishadiki, savollari ko'p Qur'ondan. Biz endi ilmimiz bunga yetmaydi, lekin ular ham bizga so'rasak, ilmli odamni so'rasang, unaqa savollar berma, unaqa o'qima, unaqa narsalarni deydi xolos, deydi-da, boshqa javobi yo'q bizga deb o'ylaydi. Mana bu gapni yozib jo'natganlarida o'sha orada bitta gap ham ketdi mana. Qur'onga ham hattoki shubhalari paydo bo'ldi. Qur'onga. Qur'on ham to'liq yetib kelmagan bizga degan shubha. Bu shubhani missionerlar, shiyalarning orqasida turgan yahudiy tushunchasidagi, ya'ni radikal yahudiy tushunchadagi tashkilotlar qilgan. Bularga javob berilgan. 1400 yildan beri javob berib kelinyapti. Javobni eshitishadi. Javob bergan ulamolar dunyodan o'tadi yoki mavzu esdan chiqsa, yana yangitdan ko'tarishaveradi. Men avvalan buni aytgan edim. Masalan, zamonimizda ham shu. Bir aybni to'nkashaveradi, taqashaveradi. Masalan, bir odamning shaxsiyati to'g'risida bir tuhmatni qilishaveradi. Tuhmatga dalil so'rasangiz, yo'q dalil. Tuhmatni yana qilishaveradi. Yana dalil so'rasangiz, yana yo'q. Dalil uchun chiqib turib, yuzma yuz gaplashasanmi desangiz, gaplashaman deydi. Gaplashadi. Tuhmat, bo'xton hammasi oshkor bo'lib, ular tuhmatchiligi e'lon bo'lgandan keyin jim bo'lib olishadi. Yana 15-20 kun, 1 yil o'tgandan keyin yana yangitdan mavzuni yana o'shanda ko'tarishaveradi. Kim uslubi bu? Shiyalarning uslubi. Shiyalarga ta'lim berayotgan sionizmning uslubi, tashkilotlarning uslubi. Javob berilgan. Masalan, Qur'onni echki yeb ketgan ekan, demak Qur'onga ham ishonch yo'q degan gap. Birinchidan, sunnat inkorchilarining bunday dalil keltirishligi o'zi mantiqan zid, ularning aqlida qusur borligiga dalolat qiladi. Nimaga? Bu gap hadis bu. O'zi ishonmagan manbadan o'zining maslagiga dalil keltiryapti. Qayerda bor bunaqa narsa? O'zi ishonmaydi. Qur'onga, hadisga ishonmayapti-da, hadisga ishonmasdan hadisga ko'ra Qur'onni bir qismini echki yeb ketgan ekan deyapti. Bu joyda birodarlar, ta'assub deymiz buni biz, bizning tilimizda. Buni turklarda 10 yargı deydi. 10 yargı. Oldindan bir xulosani keltirib olgan, u xulosasidan kechmaslik uchun Qur'ondan, hadisdan kechaveradi. O'zining xulosasini oqlashlik uchun itdan bittan bo'lsa ham dalil qidiraveradi. Farqi yo'q ularga. Xo'p, Qur'on oyatlarini echki yeb ketdi degan matn qayerda kelgan? Bu matnga islom ta'limotlarida, manbalarida qanday baho berilgan? Haqiqatda bu hadismi? Bormi bu hadis desa, ulamolar aytadiki, bu hadis Ibn Mujada kelgan. Ibn Mujada Oysha onamizdan qilingan rivoyat bor. Oysha onamiz aytadilarki, Nabiy sallallohu alayhi vasallam dunyodan o'tgan kunlari biz payg'ambar alayhi salatu vasallam bilan ovora bo'lib qoldik. O'sha kunlarda
ya'ni uylangan, zino qilgan odamlarni toshboron qilishlik haqidagi oyatlar tilovat qilinardi. Mani to'shagimni ostida turgan o'sha oyatni echki kelib yeb qo'ydi degan rivoyat kelgan. Bu rivoyatga qanday javob beramiz desa ulamolar, bu rivoyatning ayni ko'rinishi Imom Muslimda bor. Sahih rivoyat. Imom Muslimda hech kim gap ayta olmaydi Muslimning rivoyatiga. Faqat Imom Muslimning rivoyatida echki yeb ketdi degan jumla yo'q. Tushunyapsizmi? Ibn Mojadagi bu rivoyatni ulamolar, hadis ulamolari munkar deyishadi. Munkar. Hadis munkar. Munkar nima degani desa, munkarning ta'rifi shu. Sahih rivoyatlarda aytilmagan matn, notanish matn bu hadisga kirib qolgan. Va bu hadisdagi notanish matnni bir odamgina aytgan. Boshqa roviylar, sahih rivoyat qiluvchi ishonchli roviylar bu gapni gapirmagan. Echki yeb ketdi degan jumlani faqat bir dona muhaddislarni ichida, roviylarni ichida bittasi aytgan. U odam ishonchli odam emas. Munkarul hadis uni laqabi. Shunaqa gaplarni, hech kim aytmagan gaplarni gapirib yuradi. Hamma bir gapni gapiradi. U odam orada bir gap gapiradi, hech kim aytmagan gap. Chunki hadis to'planadigan davrlar, hadis bilish xuddi uyingizda Mercedes Benz borligi bilan maqtanishga teng bo'lgan. Manda shunaqa hadis bor, hech kim bilmaydi degan da'vo bilan yashagan odamlar, shunaqa toifalar bo'lgan. O'sha toifalardan bittasini gapi bu. Ibn Moja buni keltirgan, lekin munkarul hadisligini, hadisni zaifligini va hujjat bo'lmasligini aytgan. Imom Muslimda aynan echki yeb ketdi degan jumla yo'q. Bu matn jihatidan munkar. Ma'no jihatdan ham munkar deydi ulamolar. Munkar nima degani? Insonning aqli haqiqatda uni ko'tarmaydi. Misol uchun Nabiy sallallohu alayhi vasallamning mana uylari Makka-i Mukarramada 3ta bosqichda ko'rsatib qo'yilgan. Ko'rdinglar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam dunyodan o'tganlarida o'tgan joylariga ko'miladi. O'sha joyini kirdi chiqdi bo'lib turibdi. O'sha kichkinagina torgina xonaga odamlar kirdi chiqdi qilib turgan paytida qanaqa qilib echki kirgan bo'lishi mumkin? Yo'q, echki kirishi mumkin emas. U ham munkar, ma'nosi ham munkar buni. Demak, bu hadis hujjatga yaramaydi. Islom ummatining, ahli sunnaning bu hadis to'g'risidagi yechimi bor, aytib qo'yishgan roviyni ham nomi bor. Ismoil kimdir degan odam, hozir esimdan chiqib qoldi nomi. Falonchi degan odam. Bu bahs bo'lgan. Islom tarixida bu hadis ishonchsiz ekanligi aytilgan. Bu hadisga suyanib oyatni Qur'on oyatini echki yeb ketdi deyishlik bilan Qur'onga shubha uyg'otib bo'lmaydi. Zotan Qur'on satrlarda yozilgani asos emas. Buni bilmaydi sunnat inkorchilari. Qur'on desa ular o'ylaydiki, mana bu kitobdan jamlamasi ichidagi Qur'on shu, asl Qur'on shu deyishadi. Bu rasm bu, asl emas bu. Rasmiy Qur'on bu. Qur'onning o'qilish surati bu. Qur'onning asli qalblarda, sudurlarda, qorlar buni yodmayot kelajak avlodga yetkazishadi. U Qur'onni echki yeb ketadimi? U Qur'onni yoqib yo'q qilib yuborasizmi? Qalbida Qur'oni bor qorlar bir kunda Qur'onni qaytadan tiklab qo'ya oladi. Bu ummatning Qur'onini shuning uchun hech kim yo'qota olmaydi. Mumkin emas bu. Qur'ondan bilimi yo'qligi uchun shu masalaga kelishgan. Yana aytamiz, ular o'zi sunnatni inkor qilishadi. O'zlarining sunnatni inkor qilishlik pozitsiyalarini qo'llab-quvvatlash uchun sunnatdan dalil keltirishadi. Ajib-da. Noto'g'riligi shundan ko'rinib turadi. Demak, birodarlar, bularning yaqin do'st birodarlarimiz bo'lsa, biz har doim bu mavzularda bahsga, suhbatga tayyormiz. Ularni ogohlantirish kerak. Bular siyosiy tashkilotlar, islom ummatining orasida shunaqangi erkin fikrlilik bahonasi bilan Qur'onga, sunnatga shubhalar tarqatish vazifasi bilan vazifalangan odamlar. Ular oyligini olib, pulini olib, islom ummatini parokanda bo'lib ketishligi bilan ishi yo'q ularni. Ular o'zini jig'ildonini to'ydirish bilan ovora. Keyin men bu jumlaga yozdim. Va alaykum assalom, ko'rishib gaplasha olishadimi dedim. Aytdilar, ko'rishib gaplashishar ekan, gaplashishni bilmayman. Dedilar-da, keyin bu gapni yozdi bu kishi. Assalomu alaykum. Domla, yaxshimisiz? Gaplashdim bolalar bilan, ko'rishib gaplashishga rozi bo'lishdi.
o'zingizga qulay vaqtda agar imkoni bo'lsa 2-3 kun oldin aytib qo'ysangiz biror joyda ko'rishib gaplashishga rozi ular. Ko'rishib gaplashishga rozi ular degan jumlalarni aytganlardagi xursand bo'ldim, chunki dialog bilan ko'p narsa yechiladi. Jonli muloqotda sizlarga aytib beryapman. Men hozir jonli muloqotda shu oldimda odam yo'qligi meni ko'p narsalarda ilhomimni kesib qo'yadi. Oldimda odam bo'lsa, men juda ochilaman. Ya'ni qarshilikli ikki tomondan bo'ladigan suhbatda ko'p narsalar oydinlashadi. Chunki insonni nimani tushunyapti, nimani tushunmayapti ko'rib turish juda katta narsani hal qiladi. Bunga xursand bo'ldim. Lekin xursandligim uzoqqa cho'zilmadi. Men ularni ofisga kelishligini taklif qildim. Keyin taxminan 2 soatlardan keyin menga ushbu gapni yozib yuboribdi u kishi. Domla uzr, sizni ham ko'p bezovta qildik. Sizni kimligingizni ularga aytmagan edim. Ularning sharti ham bor ekan. Mubashshir Domla bilan sizdan tashqari bo'lishi kerak ekan. Emishki, siz ikkingiz davlatni odamlari emissiz. Qisqasi orqaga tashlashdi. Uzr ming bor, lekin agar imkoni bo'lsa, video yoki audio javobni kutib qolamiz savollarga, debdilar. Xullas, mana shu bilan bugungi serial tugadi. O'zi odatda shu, ya'ni ilmni asli manbasidan eshitishlikka toqati yo'q ularni. Kelisha olmaydi. O'sha Mahmet O'qiyan degan, Mustafa Islom o'g'li degani bor. Yana kim bor edi? Har turligi bor xullas. Hozir Jenar Taslaman degani qo'shildi bularga. Arabchani bilmaydi, Qur'onni asl manbasidan o'qishni bilmaydi, chiqib olib bahslashaman deyveradi. Falsafani o'qib olgan, mantiqni o'qib olgan. Mantiq bilan javob beraman deb o'ylaydi. Shariatdan, dalildan mutlaqo xabari yo'q. O'sha Jenar Taslaman bilan Abu Bakr Sifil degan hoja bor. Alloh umrlarini uzoq qilsin, muhofaza qilsin. Bu kishi bahs qildi. Shuni ko'rishni tavsiya qilaman. Jenar Taslaman, Abu Bakr Sifil. YouTube'da izlanglar, turk tilini biladiganlar eshitsin. Inshaalloh eshitgandan manfaat oladi. Shunaqa razil rusvo qildi Jenar Taslamanni. O'zi shunaqa rasvoyi raddibalo bo'ldi. Lekin bular o'zini rasvo bo'lganligini biladigan darajada saviyalagan emas. Yuziga tupurib yorsangiz, yomg'ir yog'ayapti deydigan odamlar. O'shaning uchun bu odamlarga Alloh taolo o'zi insob bersin, chunki bular bilan bahsning umumiy mezoni yo'q. Aytasiz, gapirasiz, hech narsani tushunmaydi. Bu agar sharafsiz bo'lsang, shu yerda o'tirasan desangiz, nisoat o'tirishim kerak deydi. Shunaqa odamlar, ya'ni u sharafsizlik haqidagi mavzuni nisoat o'tirishlik mavzusi deb tushunadi. Bu umumiy xulosa bular. Ba'zilar ajoyib bir ta'rifni aytibdi. Bularni so'yib ko'rish kerak. Qanaqa maxluq ekan? Bu yangi mavjudot bular, ya'ni zamonamizni, ya'ni neo mavjudotlaridan. O'sha masalalarga e'tibor qaratishimiz kerak. Lekin bu savolni bergan birodarimiz Alloh umrini uzoq qilsin va bu suhbatimizni ularga yetkazishadi. Bu suhbatda mavzu o'laroq aytayotgan yigitlarimizga biz samimiy aytayapmiz. Bizga umuman manfaati yo'q. Manfaat o'zingiz uchun. Ko'zingizni oching. 1400 yillik islom ta'limotlariga 2-3 kun 1 yil yarim yildan beri endi salomlashib ko'rgan odamingizni suhbatini ga o'zingizni qurbon qilmang. Alloh subhanahu va taolo insof, aql, izon bersin dinimizni to'g'ri ma'noda o'rganib borishimizga o'zi nusrat bersin. Birodarlar, bitta yana alohida munosabat ya'ni bildirib qo'yishim kerak. Bugun Abu Muslim bilan ko'rishdim. Abu Muslimga bo'lgan voqealar, hodisalar to'g'risida yuzma-yuz gaplashdik. Ba'zi rejalarini o'rtada gaplashib oldik. Abu Muslim xatolarini qisman bo'lsa-da tan olyapti. Ya'ni shariatni asl manbadan o'qiy olmasligini tan oldi. Shar'iy nuqtai nazardan ota-onaga yaxshilik qilish, o'g'irlikni haromligi, birovning haqqini yeb ketishlik joiz emasligi to'g'risidagi gapda gapiravering. Buni hech kim to'sqinlik qilmaydi, bu din bu. Da'vatchi qilaveradi bu ishni. Da'vatchi ijtihodning eshiklari berkilgan,
palonchi tasavvuf ulamosi undoq, bunisi mundoq, vaqtatil vujud kufur va buni isboti falon falon degan gaplarni xalqning ichida keragi yo'q. Odamlar buni tanishi, tushunishi hali uncha loyiq bo'lmagan ishlarni ko'tarish to'g'ri emas degan xulosani aytdik. Mubashshir domla ham bor edilar, 3 kishi ko'rishib gaplashdik. Abu Muslim aytdi, bu masalada o'zini o'nglashligini aytdi. Alloh taolo uni iqtidori, qobiliyati o'ziga yarasha yo'nalishga sarflashligi bilan iqtidori yuzaga chiqadi. Abu Muslim ijtihod masalasini da'vo qilib hazratga o'xshagan odam bo'la olmaydi baribir. Abu Muslim hazratga o'xshagan zotlarning xizmatini xalqqa taqdim qilishlikda qobiliyatini namoyish qilsa bo'ladi, bu albatta hammamiz uchun manfaatli bo'ladi. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي